bo'lishi mumkin. Hamdamov yerlatib yetkazib berdi. To'g'ri joy tanlagan ekan himoyachi. Marrushich himoyaga yordamga qaytgan to'pni qaytardi. Ikrom Aliboyev xatoga yo'l qo'ydi. Natijada Navbahor futbolchisi 1-1 chiqib ketyapti. Hozir Sobir Xo'jayev katta tezlikda oldinga o'tdi va hakamga penalti nuqtasini ko'rsatyapti. Quvatov va Skandarov yana bir bor duelda zarba gol Sobir 2 bar Navbahor oldinga chiqib oldi. Sobirjonov yugurishda davom etdi va hozir Ikrom Aliboyev to'pga oyog'i yetmagan ekan takrorlar qildi. Ko'rindi. Va Skandarov penaltini mana shunday bexato bajardi.